Dünyada zamanəvi dövlətçilik təməl taşını qoyan məmləkət bu Amerika Qoşma Ştatları hesablanadı. Turfa aləminin hazırki video roligi aynan məzkur məmləkət doğrusudagi qızıqarlı faktlarga bağışlanadı. Sizdən alayotgan maktublarımızın aksariyat qismi da ushbu məmləkət haqida malumot berişimizni sorashgan. Bugün ushbu takliflarni markaziga qo'ygan holda asosiy mavzuga o'tamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari milliy pul birligi dollar hisoblanadi. Ushbu qimmatbaho valyutani hozirgacha siz faqat 100 dollargacha bo'lgan qiymatdagisini ko'rgansiz. Ammo dollar Amerika Qo'shma Shtatlarida mamlakat ichkarisida shuningdek yirik banklarni bir-biri bilan hisob-kitob qilish uchun maxsus sonda ham chiqarilgan. U son esa 100 ming dollarlik valyutadir. Amerika Qo'shma Shtatlarining bayrog'idagi ayrim ranglar boshqa mamlakatlar va siyosiy arboblarning kulgusiga sabab bo'lgan. Masalan, bayroqdagi qizil rang jasorat va sabr belgisi deb yozilgan bo'lsa, undagi oq rang ko'ngil va yurak tozaligi deb yozilgan. Vaholanki, bu mamlakat aralashgan davlat faqat qonga botgan va fojiali urushlar bo'lgan. Nima uchun kulgu bo'lganini endi bilgandirsiz. Amerikaliklar sayyoramizdagi eng ko'p suv ishlatadigan odamlar sanaladi. Endi faktga o'tsak, bir kunda mazkur mamlakatning bitta fuqarosi o'z ehtiyoji uchun 410 litr ichimlik suv sarflar ekan. Montana shtatida shoxli hayvonlar soni odamlar sonidan 3 marta ko'pchilikni tashkil qiladi. Kaliforniya shtatida mamlakatning hamma shtatlari ishlab chiqaradigandan ko'proq oziq-ovqat ishlab chiqariladi. Amerikada ko'pchilik aholi ingliz tilida gapirsa-da, davlat tili deya hech bir til qabul qilingan emas. Amerikadagi eng sovuq harorat minus 62 gradusni Alyaskada qayd etilgan bo'lsa, eng issiq harorat plus 56 gradusni Kaliforniya shtatidagi o'lim vodiysida ko'rsatgan. Amerika Qo'shma Shtatlari tarixida shu kungacha 44 ta prezident davlatni idora etgan. Ushbu mamlakat milliy guliga va milliy qushiga ham ega. Masalan, milliy gul bu atirgul hisoblansa, milliy qush oq boshli burgut sanaladi. Amerika Qo'shma Shtatlari nomi ilk bora rasman 1776-yilda 4-iyulda Mustaqillik deklaratsiyasida tilga olingan. Shundan buyon bu mamlakat Amerika Qo'shma Shtatlari deya ataladi. Amerikaliklar eng ogoh xalq sanaladi. Negaligini aytamiz. Ushbu mamlakatda kimdir qandaydir qonunni buzsa va bu haqda politsiya bilmay qolsa, umuman xavotir olmang. Qonun buzar haqida allaqachon ma'lumot politsiyaga yetib borgan. Amerikaliklar bu haqda xabardor qilishni, ya'ni birovni sotishni tug'ma burch deb bilishadi. Amerikaliklar bilan suhbatlashganda ular vatanini shunday sevib tilga oladiki, gaplashgan odam bu mamlakatga ko'chib kelishni orzu qila boshlaydi. Ammo esingizda tuting, o'sha joshqinlanib gaplashayotgan amerikalikka qaysi vatanni gapiryapsan desangiz, u sizga ona vatani Italiya yoki Ispaniyani aytayotgan bo'ladi. Haqiqiy amerikaliklar odatda yumshoqroq bo'ladi. Ya'ni avtobusda ularni oyog'ini bilmasdan siz bosib olsangiz, ular sizdan buning uchun kechirim so'rashadi. Endi g'alat qonunlar to'g'risida. Texas shtatida mehmonxonani ikkinchi qavatida turib bizonni otish mumkin emas. Las Vegasda esa soqolli erkakni ko'chada o'pish qonunga xilof sanaladi. Idaho shtatida tuyan ustida o'tirib baliq avlash qat'iyan taqiqlanadi. 1924-yilgacha mamlakat fuqarosi bo'lishdan mahrum qilingan hindular aslida Amerikaning haqiqiy tub aholisi sanaladi. Qolganlar esa g'irt kelgindi.
Amerika Qo'shma Shtatlarida 1 yiliga 85 million tonna qog'oz ishlab chiqariladi. Shuningdek, yiliga bu mamlakat o'z ehtiyoji va boshqalar uchun 47 trillion dollar ishlab chiqaradi.